Ha, qayerda qayerga keldik? Toshkentga keldik, Toshkentga. Toshkentga keldikmi? O'sha mashinasi ko'p ekan, voy. Bizni qishloqda muncha mashina yo'q qo'y. To'xta. Yuring, qaynota. Hali bor, hali bor. Qizil, qizil. Nariyoqqa yo'l beribdi-ku. Qaynota. Hali bor. Qaynota. Qaynota, to'xtang. Qaynota. Yugurmang, yugurmang. Voy, yugurmang. Bizga yo'l beradi, to'xtang, to'xtang, yo'l beradi, yugurmang, yugurmang. Yugurmang, qaynota. Mashinani berib keldi. Qaynota. Voy, qaynota. Bu qishloqdan kelganimiz bilan kirmang shaharga. Oldiga o'ting. Ey, qaynota. Ha? Qayerga keldik? Toshkentga keldik-da mana, Toshkent. Ana, Toshkent. Voy, Ey, odamni sharmanda qilsiz, qaynota. Nega sharmanda qilaman, ya? Eh, Ha? a, boya peshaxoddan, svetofordan Ha? yugurmang dedim. Ha? Nimaga yugurib ketdingiz? Oldimda bitta odam yugurib ketayotgandi. Men Hop. yo'l ochilib ketib, orqasidan yugurib ketaverdim. Hop, Qarasam uni militsiya quvlab ketayotgan ekan. Men bilmabman-da uni, yugurib ketaverdim. Shuncha yugurdingiz. Shuncha yugurdim, ha. Sharmanda qilsiz, qaynota. Ha. Qanday? Ya zo'r-da. Like bosmayapti, qarang. Ha, bosadi, like bosadi. Bizni muxlislar zo'r. Ha? Bizni muxlislar. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Mana bugun biz mana shu kunda qaynota kuyov bilan ko'rishdik. Hayron bo'lmanglar, nimaga ikkita kuyov deb, yangi kuyov ham qo'shildi. Boja bo'ladilar, boja. Rahim aka, sizga omad, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xalq teatri bo'lardi oldin. Bo'lardi, bo'lardi. Xalq teatrini bir nimasini ko'rdim sizda. Xudo xohlasa, balkim kelajakda katta katta rollar o'ynash nasib qilsin. Xudo xohlasa. Shohruh, omad tilayman, jonim. Rahmat sizlarga. Ijod qilishda charchamanglar. Man ko'p endi e'tibor bilan qarashga vaqt bo'ladi, chunki sizlar chiqazayotgan yo boshqa vaynchilar chiqarayotgan narsani ko'ryapman. Sizlarda eng menga yoqqani haligi nima deydi, yomon so'zlar yo'q, yomon gaplar yo'q. Chegaradan chiqqan Chegaradan chiqish yo'q. Chegaradan chiqmasdan ijod qilinglar. Omad sizlarga. Mayli, Xursandman ko'rganimdan. Rahmat. Sog' bo'ling. Shohruxbay, omad. Mana buni qo'shib olasizlar. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xohlasa. Biz bersin. Bola chaqamizni rizq nasibasini ulug' qilsin. Topganlarimiz yaxshi kunlarimizga bersin. Xudo hamisha oq yo'l bersin. Sog' bo'linglar, xush kelibsizlar. Ko'rishamiz. Salomat.